Hayp turnirida bo'lgan kelishmovchilik bo'yicha bitta munosabatimni yana bir bildirib o'taman. O'zbekistonlik muxlislar juda ham katta xato qilyapsizlar. Bitta ikkita боец da qilgan ishini deb butun Dog'iston, Checheniston millatini haqorat qilib tashlayapsizlar. O'zlaring ham bilasizlar, bu narsani tushunsanglar kerak, noto'g'ri narsaligini. Aytishlaring mumkin, qo'rqyapsanmi yoki tarafini olyapsanmi, paxta qo'yyapsanmi? Yo'q do'stlar, man paxta qo'ymayman, ulardan qo'rqmayman. Просто sal farosatni ishlatish kerak bu yerda. Bitta ikkita боец da qilgan ishini deb butun millatni haqorat qilmaslik kerakligi haqida o'zlaring ham tushunsanglar kerak. Man hozir videoyimda, bundan oldingi videoyimda sal Islom Maxachev Ian Garryga qarshi ozgina qiynalishi mumkin deganimda qancha manga nisbatan negativ yozyapsizlar. Endi xuddi shuni davlatidan bo'lgan боец lar nimadir qilib qo'ysa, butun shu Dog'iston millatini haqorat qilyapsizlar. Bu qanchalik sizlarni bir farosatlaringga to'g'ri keladigan narsa, shu yomon komment yozayotganlar, shu so'kib yozayotganlar. Bu birinchidan. Man aytgan edim, ikkita боец o'rtasida bo'layotgan konflikt ko'pi kelishuv bilan bo'ladi deganman. Ba'zida bitta боец bilan kelishiladi. Boyna bittasi TikTokimda prямой efirimda yozyapti. Siz aka Abbi kelishgan degan edingiz, noto'g'ri gapiribsiz. Man hech qachon Abbi bilan соперник ka kelishgan demaganman. Aytyapman sizlarga, o'tgan videoyimda aytgan edim. Соперник ka aytiladi, borasan, ozgina shov-shuv qilasan deyilgan. Yokida боец aytadi, man ozgina shov-shuv qilaman, menga xalaqit berma deyiladi. Lekin bu taraf aytadi, travma berib qo'yma faqat deydi. Jiddiy janjalga aylanib ketmasin deydi. Mana isbotini ko'rib turibsizlar. Jiddiy janjalga aylanmadi, hech kim travma olmadi. Bitta ikkita удар yeyilgan bo'lishi mumkin yoki kurashga kirilishgan bo'lishi mumkin. Abbiga бой dan oldin kelib tashlanishyapti, lekin Abbi бой ga chiqish kerak edi. Abbiga jiddiy travma berishmayapti. Unaqa maqsad ham yo'qligi shunday bilinib turibdi. Tashlanishidan oldin kameralar yoqilgan, hamma narsa tayyor narsa turibdi. Bu narsa kelishilgan, tayyorligi shunday ko'rinib turibdi. To'g'ri, Abbini bundan xabari bo'lmagan bo'lishi mumkin. Lekin bu narsa oldindan tayyorlanganligi shunday ko'rinib turibdi. Nima desanglar deylar. Просто do'stlar, mana bu sizlarni qiziqtirish uchun, sizlarni e'tiborlaringni tortish uchun qilinayotgan mana bunaqa narsalarga butun millatni haqorat qilib tashlash yaxshi narsa emas. Tasavvur qilaylik, O'zbekistonda ham shunaqa narsa bo'lib qoldi. O'tgan safar bo'ldi. Sizlar bildinglarmi, bilmadinglarmi, bilmadim, lekin judayam haqorat qilishdi o'zbekistonliklarni. Bizaga yoqmadi, menga yoqmadi. Ruschani tushunadigan, o'qiydigan, biladigan odamlarga yoqmadi bu narsa. Endi tasavvur qilinglar, sizlar ham aloqasi yo'q odamlarni ham so'kayotibsizlar. Bu qanchalik to'g'ri? Man to'g'ri ma'noda tushunasizlar degan umiddaman. Baribir bilaman, ichingdan bitta ikkita beparasat chiqadi hozir, yozadi hozir negativ kommentariy, lekin mani tushunayotganlar tushunib turibdi nima haqida gapirayotganligimni. Sportni millatlar aro millatparastlikka, millatga qarshi bir gaplarga aylantirib yubormanglar. Salomat bo'linglar.